O'zbekistonda koronavirus tarqalishiga qarshi yangi choralar joriy etildi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, endilikda niqobsiz bo'lgan shaxslar transport vositalari saloniga chiqarilmaydi. Bundan tashqari, respublikamizda koronavirusga qarshi emlanuvchilar guruhi yanada kengaydi. Shuningdek, sanatoriya va bolalar oromgohlariga boruvchilarga ham yangi talab qo'yildi. Bu haqda batafsil Shahribona Hojiyeva lavhasida tanishishingiz mumkin. Ma'lum ki, O'zbekistonda iyun oyining 2-10 kunligidan kasallanish holatlari o'sa boshladi. Dastlab kunlik holatlar soni muntazam ravishda 300 dan oshiq bo'ldi. So'nggi kunlarda esa bu ko'rsatkich 400 dan kam bo'lmayapti. Mazkur holat zarur choralar ko'rishni taqozo etdi. Shu boisdan ham sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati, transport vazirligi va boshqa qator manfaatdor tashkilotlar taklifiga binoan Respublika maxsus komissiyasi qaroriga ko'ra niqobsiz bo'lgan shaxslar transport vositalari saloniga chiqarilmaydi. Shuningdek, muntazam ravishda mikrofon orqali shaxslarning mas'uliyatini oshirish bo'yicha tushuntirish ishlarini olib borish zarurligi aytilmoqda. Chunki ko'cha-ko'ylarda, avtobus, metro, umuman jamoat transportlarida hamyurtlarimizning tibbiy niqobsiz yurganliklariga ko'p guvoh bo'lyapmiz. Ularning niqob taqishini xohlamayman, esimdan chiqibdi qabilidagi so'zlari bot-bot quloqimizga chalinmoqda. Mutaxassislar bu holatni kasallanishlar sonining oshishiga olib kelayotganligini ta'kidlashdi. Respublikamizda ayrim karantin qoidalari yumshatilganligi sababli jamoat transportlarida yo'lovchilarimizni niqobsiz yurish holatlari juda ham ko'p kuzatilayotgan edi. Hozirgi kunda niqobsiz umuman jamoat transportlariga qo'yilmaydi. Jamoat transportida niqobsiz yurish hali bekor qilinmagan. Bundan buyon Respublika maxsus komissiyasi qaroriga muvofiq nazorat ishlari kuchaytirilgan hozirgi kunda. Jamoat transportlarida, ya'ni avtobuslarda hamda metrolarda kuzatuvchilar tibbiy niqobsiz bo'lgan yo'lovchilarni qattiq kuzatuv nazorat ostiga olishgan. Jamoat transportlarining oxirgi bekatlarida dezinfeksiya ishlari amalga oshiriladi. Koronavirus tarqalishiga qarshi qabul qilingan chora-tadbirlarga ko'ra, endi sanatoriy, pansionat va bolalar oromgohlariga borish uchun COVID-ga qarshi PCR test tahlilining manfiy natija qayd etilgan ma'lumotnomasi talab etiladigan bo'ldi. Bu to'g'ri qaror deb o'ylayman. Sababi koronavirusga testi bo'lish shart. Sababi u yerda borganlarning ichida kasal bo'lmaganlari bor. Ko'pincha o'sha sanatoriyaga, oromgohlarga borayotgan odamlar dam olishga boradi, lekin u yerdan kasal yuqtirib kelish kerak emas. COVID-ga bo'lgan PCR testi 72 soatda qilish kerak. Sababi 72 soat bu inkubatsionniy davr. Undan keyin kasallik rivojlanishni boshlaydi. Shuning uchun PCR testi 72 soatligi bo'lishi kerak. Odamlarning qo'lida bir haftalik keladi, vaqtni ko'tarib bir haftalik. Bu noto'g'ri. Bo'lishi kerak bo'lgan narsa test qildirish. Bu dunyoda qabul qilinayotgan narsa, bu dunyo talabi bizdan emas, butun dunyo talabi bu. Bundan tashqari O'zbekistonda koronavirusga qarshi emlanuvchilar guruhi yanada kengaydi. Endilikda 50 yoshli fuqarolar ham bepul vaksina olishlari mumkin bo'ldi. Shuningdek, oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilarini xavf osti guruhiga mansub aholi qatlami qatorida bosqichma-bosqich davlat byudjeti mablag'lari hisobidan emlash tadbirlarini jadallashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berilgan. Shahribona Hojiyeva, Yusuf Soliboyev, Yoshlar.